Atiga eng arzon to'rtta mahsulotdan bir list chiqadigan jaydari qarsillagan Napoleonni birgalikda uy sharoitida tayyorlab ko'ramiz. Idishga eng sifatli va ishonchli Turon unni solib, ustidan sariyog' solamiz va urvoq holiga keltirib olamiz. Alohida idishga muzdekkina suv, bitta tuxum va bir osh qoshiq уксус solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan massani urvoqqa qo'shamiz va mushtlamasdan videoda ko'rsatilgandek qilib bosib-bosib xamir qoramiz. Tayyor bo'lgan massani teng 8 bo'lakka bo'lasiz. Menda har bitta bo'lagi 268 grammdan bo'ldi. Yum-yumaloq qilib zuvala qilib 2 soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. Tingan xamirlar osongina yoyiladi. Listingizni o'lchamiga moslab katta qilib yoyib olishingiz mumkin. Mani listim 60 ga 50. Chetidan chiqqan xamirlarni alohida olib qo'yamiz. Ustini bezatishga hali kerak bo'ladi. Qizib turgan pechda 200 gradusda har birini 6-8 daqiqadan pishirib olamiz. Qip-qizil qilib, mana shunday qilib pishirsangiz, qarsillagan bo'lib chiqadi. Kremi uchun xona haroratida yumshab turgan sariyog' va сгущённый молоко ni solib mikser qilib olamiz. Krem tayyor. Pishgan korjlarni ustiga tayyor kremlarni solib, videoda ko'rsatilgandek qilib surib chiqasiz. Tayyor bo'lgan korjlarni har birini teskarisini qilib o'girib, kremlab chiqasiz. Chetidan chiqqan xamirlarni ham pishirib, maydalab ustini bezatamiz. Eng oson va mazali jaydari Napoleon tayyor bo'ldi. Agar sizga retsept yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.